Eliqara temir yo'li vokzalida Osiyo chempionati sovrindori Mahlul Kamiljonova va uning bu yutuqlarga erishishda qissasi katta bo'lgan murabbiysi Eliqara bolalar va o'smirlar sport maktabining samba kurash turi bo'yicha trener Rasul Baltabayevlar karnay surnay sadolari ostida kutib olindi. Ularga tuman hokimi o'rinbosari Usmonbek Rajabbayev va tekshiruv tashkilot rahbarlari, jamoatchilik vakillari hamda sportchining oila a'zolari va yaqinlari ularni samimiy tabriklab, gullar va sovg'alar topshirdilar va sportchi qizimizga milliy zar chopon va doppi kiygizishdi. So'zga Qalar sportchi qizimizni qo'lga kiritgan yana bir ulkan g'alabasi bilan chin dildan muborakbod etishdi. Uchun faxr. Xush kelibsan. Yutuqlaring bilan tabriklaymiz. Endi yaqinlaring xursand bo'lib turibdi. Armeniyaning Yerevan shahrida sportning sambo kurash turi bo'yicha yoshlar o'rtasida o'tkazilgan Osiyo chempionatidan olgan taassurotlarini sportchi qizimiz hayajon bilan aytib berdi. Uning bu yutuqlarga erishishida o'zining katta hissasini qo'shgan trener Rasul Baltabayev shogirdining musobaqadagi ko'rsatgan kuch va g'ayratini faxr bilan tilga olib, yaqinda yana o'tkaziladigan chempionatda ham ishtirok qilishlarini aytib o'tdi. Xudo xolasa keyingi oyda, noyabr oyida professionallar o'rtasida, ya'ni kattalar o'rtasida Qirg'izistonda bo'lib o'tadigan jahon chempionatida qatnashadi. Xudo xolasa inshoini 26 kuni bular Toshkentda zborniy tayyorlikka yetadi bular. Tayyorlik yetadi 26-sini. Mahgul Kamiljonovaning sport bilan muntazam shug'ullanishiga imkoniyat yaratib bergan va uni hamisha qo'llab-quvvatlab kelayotgan oila a'zolari ham yurtimizda sportchilarga qaratilayotgan bunday e'tibordan xursandligini aytib, farzandining trenerga o'z minnatdorchiligini bildirishdi. Darhaqiqat, mamlakatimizda sportni rivojlantirishga qaratilayotgan doimiy e'tibor yoshlarning sport bilan muntazam shug'ullanishiga va o'z iqtidori hamda salohiyatini namoyon etishga xizmat qilmoqda. Buning samarasida yoshlarimiz ana shunday tarzda sport olamining eng nufuzli musobaqalari, jahon va Osiyo chempionatlari, xalqaro turnirlarda katta g'alabalarga erishmoqda desak, mubolag'a bo'lmasa kerak.